Rasulimiz aleyhissalatu vesselam Taif'ten Makka-i Mukarrama'ga qaytib kelganlaridan keyin azizlar bu Taif'dagi bo'lgan voqealar, bu yerdagi Rasulimiz aleyhissalatu vesselam'ga zulmkor, tajovuzkor holatda qarshi olishliklar qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz aleyhissalatu vesselam undan avval o'zi amaklari Abu Talibdan ajrab, jufti halollari Hadicha onamizdan ajrab og'ir judolikka uchrab, o'zlari uchun mana shu yilni mahsullik yili deb Toifdan umid qilib Toifga ketgan edilar. Toifdagilar islomni qabul qilsa edi degan orzuda edilar. Lekin o'zingizga ma'lum bo'lgan voqea Rasulimiz alayhisolatu vasallamni qattiq ranjitdi. Hatto o'shinda Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini zaifliklari bilan Allohga duo ham qildilar. Endi Makkada turib Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shunday holatda, mahzunlik holatda turgan bir paytda insoniyat tarixida biror bir insoniyatga ko'rsatilmagan muruvvat ko'rsatildi. Iltifot ko'rsatildi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Alloh haqqazza va jalla shunday bir ne'mat ato qildiki, hali biror bir payg'ambarga bunday ulug' maqom berilmagan edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ka'batullohni ichida xatim tomonida o'sha Hijri Ismoil, ya'ni oltin tarnovning tagida uxlab yotgan edilar. Ba'zi rivoyatlarda Ummuxoniy onamizning uyida uxlab yotgan ham edilar deydi. Tarixni o'rganishligimizda azizlar, biz asl mazmun mohiyatiga bo'lgan voqealarni o'ziga fikrimizni qaratishlikni xohlagan bo'lar edik. Ba'zi tarixiy masalalarni, tarixiy voqealarni aytayotganimizda mayda-mayda holatlarda tortishuv qilmaslik. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ummuxoniy onamizda uxlab turib, keyin merojga chiqib ketdilarmi yoki Ka'bani oldida uxlab turib chiqib ketdilarmi deb tortishishlikdan ko'ra bu bo'lgan voqeani asl holatiga, ya'ni bundan ko'zlangan maqsadga va bu voqeani ulug' ekanligiga e'tiborimizni qaratishligimiz ma'qul bo'lar edi. Biz esa bugun aynan mana shu Rasulimiz alayhissalotu vasallamning Isro va Miroj voqealarini aytib bermoqchimizmi? Buni biz Sahihul Buxoriyga murojaat qilib, bu kitobdagi holatini yetkazishlikka harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalotu vasallam demak, o'sha Ka'batullohda oltin tarnov ostida xatimda uxlab yotgan edilar. Alloh haqqazza va jalla Jabroil alayhissalomga buyuk bir topshiriq berdi. Jabroil alayhissalomni yer yuziga tushishlik va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga borib uxlab turgan holatlarda uyg'otib, Boroq deb atalmish bir markab hayvonga mindirib Miroj qilishlikka, osmonga olib chiqishlikka amr qildi. Azizlar, bu katta maqom, katta ne'mat. Bizning suyukli payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bu narsa berilyapti azizlar. Jabroil alayhissalom tushdilar. Rasulimiz alayhissalom uxlab yotganlarni ko'rib uyg'otdilar va Rasulimiz alayhissalotu vasallamga bu xush xabarni yetkazdilar. Bu juda ham katta xush xabar edi. Bu voqea ikki xil, buni doim yodimizda tutishimiz kerak. Isro voqeasi va Miroj voqeasi, bu ikki xil holat azizlar. Isro bu o'sha Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qilishlik, Miroj esa yuqoriga ko'tarilishlik voqeasidir. Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda Isro haqida shunday deydi. Nasta'izu billah, subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal Masjidil Harom ila al Masjidil Aqso الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم الله مرحمة قلب أيتيبتيك أزنا بندسنا يعني محمد صلى الله عليه وسلم أز آيات قدرتلرن كرستماق أجن أطرافنا باركتلي قلغن مسجد الأقصى مسجد الحرام دن بر كيچدا أز بندسنا يعني محمد عليه الصلاة والسلام سير قلدرغن الله پاكتر حقيقتا بو أولو واقية bir kechada Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qildirilgan voqea. Bu qanday bo'ldi? Rasulimiz alayhisolatu vasallam uxlab yotganlarida Jabroil alayhisalom kelib uyg'otdilar. Rasulimiz alayhisalom turib nihoyatda xursand bo'lib ketdilar bu xabarni eshitib va yonlarida Biroq deb atalmish bir hayvon turardi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlari Biroq haqida aytadilarki, Biroq bu eshakdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir hayvondir dedi. Bu ko'zi tushgan o'sha qayergacha nigohi tushgan joygacha uchadigan darajada, tovush tezligidan ham tezroq ketadigan
bir Allah'ın kudreti bilen yaratılgan bir hayvan idi. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ı uşbu hayvanga Irak'a mindirip Cebrail aleyhisselam aldılarına düşüp Mescid-ül Aqsa tomonga gittiler. Mescid-ül Aqsa bu hazırki Falestin ziyaretindeki Kuddus-ü Şerif'teki Mescid-ül Aqsa'dır azizler. Bu Mescid-ül Aqsa'nı Allah özü Kur'an'da bana bayan kılıp barakna havlahu deyip bunun etrafını biz barakatli kıldık. Nimesi bilen barakatli kılken azizler? Mescid-ül Aqsa ta Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hicretke yetkünge kadar ham bütün Peygamber aleyhissalamlar tomonidan mana şu Mescid-ül Aqsa'ya karab namaz okulingen bir kıble idi. Hatta Resulümüz aleyhissalatü vesselam ham hicret kılıp hicretke borgunge kadarlar ham mana şu Mescid-ül Aqsa'ya karab namaz okuyanlar. Demek bu büyük bir barakatlik diyar, barakatlik bir makon idi. Makka'dan hozirgi Falastin diyoriga qanchada borishligini siz o'zingiz tasavvur qilishlikingiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallam shunday tezlik bilan mana shu Masjidul Aqsoga obordilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning Masjidul Aqsoga tushirganlarida insoniyat orzu qiladigan va biz ummat quvonadigan holatlar bo'ldi. Bütün payg'ambar alayhissalomlarni Alloh o'sha joyga keltirib qo'ygan edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni hammalari peshvoz bo'lib kutib oldilar. Rivoyatlarda, kitoblarda aytilishicha 300 ta rasul bo'lgan bo'lsa, 24 mingta nabiy bo'lgan azizlar. Mana shuncha minglab, minglab payg'ambar alayhissalomlar, insonlarning eng ulug'lari, Alloh haq azza va jalladan Jabroil alayhissalom orqali vahiy olib, buyuk bir vazifani bajarib o'tgan ulug' zotlar kutib oldilar. Tasavvur qiling-a, Masjidul Aqso qanaqa nurga to'lib ketganligini, qanday barokatli bo'lib ketganligini, butun odam alayhissalomdan Rasulimiz alayhissalomga qadar yashagan hamma payg'ambarlar alayhissalomlar jamlanib turibdilar. Rasulimiz alayhissalom buroqdan tushdilar, buroqni bog'lab Jabroil alayhissalom olib o'tdilar. Qarasalar hamma payg'ambarlar turibdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni olib chiqib mehrobga qo'ydilar. Va payg'ambarimiz alayhissalom butun payg'ambarlarga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu sharafida azizlar. Bun bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni butun olamlarga payg'ambar qilib yuborilganiga dalil bo'ldi. Chunki hamma payg'ambar alayhissalomlar o'z davri uchun, o'z makoni yashab turgan manzili uchungina payg'ambar qilib yuborilgan bo'lsa, Rasulimiz alayhissalotu vasallam butun insoniyatga, butun iqlimlarga, butun olamlarga rasul qilib yuborildi. Va buning nishonasi o'laroq payg'ambarimiz alayhissalom hammalariga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu barakatlik joy. Alloh hammalarimizni mana shunday Masjidul Aqsolarda ham namoz o'qishlik baxtini nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallam u yerda namoz o'qib bo'lganlardan keyin Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga ikkita kosada ichimlik olib keldilar. Bittasida sut bor edi, bittasida xamir, aroq bor edi. Hali aroq harom qilinmagan edi. E'tiboringizga aytsam, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga ikkisini olib kelib tanlang dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sutni tanladilar. Shunda Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamga qarab, "Hudiyda va hudiyat ummatuk" dedilar. Siz o'zingiz ham ummatingiz ham hidoyat yo'lini tanladingiz, hidoyatlandingiz dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam avval ham keyin ham biror qultum, biror tomchi xamir, harom qilingan narsani og'ziga olmaganlar azizlar. Sutni qabul qildilar, pokiza fitratlik ekanliklarini nishona qilib ko'rsatdilar. So'ngra Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Me'roj keltirildi. Me'roj so'zi azizlar arab tilidagi araja so'zdan olingan bo'lib, yuqoriga ko'tarilish ma'nosini beradi. Ba'zan hozirgi tilimizdagi narvonni yoki boshqa yuqoriga chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni ham tushunishimiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallamga olib kelgan Me'roj qanday ekanligini, kayfiyatini ayta olmaymiz. İnşallah Allah'tan sorayımız ki bu kayfiyatlarını Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam bizlerge cennette uzlara aitip versinler. Halike Me'rajına ot geldiler. Unge Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkarıp Osmon'a karıp kurtarıldılar. İhtimal ki bu gaplar bundan bir nece asırlar mukaddam aytilgan bo'lsa, o'sha mahalda odamları o'ta taajjublangan bo'lishliklari, balkim Alloh saqlasin bir oz shubhaga borgan bo'lishliklari mumkin. Lekin bugun biz 21. asrda yashayotgan mo'min musulmonlar koinotga inson qo'li bilan yaratilgan
cihazlar ile insan kolu bilen yaratılgan uçuşu narsalar bilen çıkıp kelayotganini, insanın özü bir moral kainatki çıkayotganini işler ekanmiz. Allah Hak Azze ve Celle'ni bu miracı kandı iken degen ve bu bilen mümkün mü degen savalını bir işliğimizge hacet kalması gerek. Nikah bu İslam'daki en mukaddes düşüncelerden biri. İslam'dan avval bo'lgan ümmetler davrida ham o'zi aile kuruşluk buyurilgan. Umuman aile meselesi de azizler bir narsani tushunishimiz kerak ki agar aile kurmasa, er xotin bo'lmasa, demek avlod to'xtab qoladi, insoniyat ko'payishi yo'q bo'ladi. İnsoniyatning ko'payishligi uchun albatta er va xotin bo'lishligi lozim degan tushunchadan biz aslida uzoqmiz. Er va xotin naslni davom ettirishga sababchi. Lekin Alloh agar xohlasa, insoniyatni ko'paytirishlik uchun hech kimga hojatini tushirmasdan o'zi ko'paytiradi. Odam alayhissalomni tuproqdan yaratgan Robbimiz qiyomatgacha insoniyatni tuproqdan yaratib qo'yaveradi. Odam alayhissalomni qovurg'asidan momo havo onamizni yaratgan Robbimiz qiyomatgacha erkaklarni ayolga hojatini tushirmasdan ham qovurg'asidan insonni yaratavorardi. İsa alayhissalomning onalari Bibi Maryam onamiz bokira holatlarda, qiz bola holatlarida İsa alayhissalomni tug'dilar. Agar Alloh xohlasa, ayollarni erkakka hojatini tushirmasdan ham insonni ko'paytirib qo'yaveradi. Lekin bizning dinimizdagi sababiyat qonuni asosida yaratgan dunyoni Alloh insoniyatni ko'payishligini er va xotin, ya'ni ota va ona orqali bo'lishligini o'zi xohladi. Allohning irodasi. Shuning uchun ba'zilarimizni erkak, ba'zilarimizni ayol qilib yaratdi. Va inson o'z jufti bilangina baxti mukammal bo'ladi, itmomiga yetadi. Odam alayhissalomning jannatda hamma narsasi bor. Qasrlar deysizmi, hamma narsa bor, lekin baxti itmomiga yetmagan, ya'ni baxti mukammal bo'lmagandek ko'rinaverdi. Alloh uyquga ketkizib, o'z qovurg'asidan o'zini juftini yaratdi. Baxti mukammal bo'ldi. İnsan özünü cüftü bilen, cüftü halalı bilen azizler mükemmel vakti ege bulur. Ve İbn Abiddin rahmetullahi aleyhi ayet ediler ki, insan o dünyaya birge alıp gitedigen narsası Allah bergen nimetler içi de, hatta kıyamette, hatta cennette hem birge buladigen iki nimet, biri iman, ikincisi nikahlı aile. Ayalı bilen birge bulur. Estaizu billah hum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'ik muttakiun ayet va boshqa ayetlar. Alloh taolo aytibdiki, albatta qiyomatda jannatiylar xotinlari bilan er va xotinlar o'sha suyanchiqlik so'rilarda yaslanib yotadilar, o'tiradilar. Ayollar erkaklar birga bo'ladi. O'zingizni jufti halolingiz inshaalloh jannatiylar ro'yxatidan bo'lib taqvoda birga bo'lsangiz cennette sizni karşı aladigan bu sizni juhdi halolingiz. Bir şeyh maviza qilibdilar, arab şeyhlerden birlar. Cennette sıfatlab erkeklerge cumada maviza qilyapti, cennetke borganingizda sizi kutib olishli holatlarini. Hammani hayolida birinchi tug'iladigan savol nechta xur kutib olarkin deydi-da o'zi. Aytayapti şeyh, ha cennetke kiresen deyse haligi bir adam oturup kutuyaptıyken kaçan aytarkiller, kaçan aytarkiller. Cennetke kiresen, cennet darvazaları açıladı, şunda cennet darvazasını açsın, güzel libaslarda, güzel kıyımlarda, güzel suratlarda sana hatinin kütü oladı deyse pasta otururken şeyhi yıkarıp ittakiye şeyh, Allah'tan korkayın diyapti. Şöhürdeyen hatinin kütü oladı mı diyapti. Aslida u bu dunyodagi xotin tasavvur qilyapti. Lekin azizlar, jannatdagi bu dunyodagi jufti halolimiz jannatda orzu qilgan darajadan ham go'zal bir suratda bo'ladi. U dunyoda boshqa endi azizlar. Shuning uchun biz ayolimiz bilan jannatga birga kirishlikni harakatida bo'lishimiz kerak. Ammo Huzayfa radhiyallohu anhuning tadbirlari, mana Huzayfa radhiyallohu anhu bu dunyodan o'tayotganlarida ayollariga vasiyat qilgan ekanlarki, mabodo men olamdan o'tsam, mendan keyin boshqasiga turmushga chiqmagin.
Agar turmushga chiqsang jannatda men bilan bo'lishlik imkoniyatim kamayadi. Chunki ayol kishi agar ikkita turmush qurgan bo'lsa, qaysinisi bilan bo'lishlikni, qaysinisi adolatli, taqvoli bo'lgan bo'lsa, shuni tanlashlik ixtiyori beriladi. Ana shuning uchun Huzayfa iltimos qildilarki, ehtimol mendan keyin turmushga chiqqan, mendan ko'ra senga mahbubroq bo'lib qolsa, adolatliroq bo'lib qolsa, men jannatda sen bilan birga bo'lishni xohlardim deganlarida ayolları umrini oxirigacha turmush qurmagan ekanlarki, shu Huzayfa radhiyallohu anhu bilan birga bo'lish ma'nosida. Demak, bizning juftimiz azizlar, jufti halollarimiz albatta jannatda ham birga bo'ladi. Modomiki agar har birimiz taqvoda, dini diyonatda bo'lsak.